Hallmark Entertainment namoyish etadi. Samolyotimiz g'alati po'rtanaga duch kelib, halokatga uchradi. O'g'illarim bilan dunyodan ajralib qolgan orolga kelib qoldik. Bu yerda odamlar bilan dinozavrlar totuvlikda, sehrli tosh himoyasida yashar ekanlar. Har bir dunyo mukammal emas. Bu yerda yirtqichlar va outsiderlar bor. Ularni po'rtana va o'tib bo'lmas qoya toshlar dunyodan ajratib turadi. Sehrli tosh James Garney asari asosida suratga olingan. Rollarda Michael Brandon, Jonathan Hyde, Georgina Rylance, Charlo Strong, Erik Van Detten, Sophie Ward, Liza Zen va Zippo.